Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan aziz popischilar va endigina popischi bo'laman deb turgan aziz muxlislar. Bu hozir Xonobodda qilayotgan zinamiz. Ko'ringlar, baho zinani beringlar. Qilayotgan ishlarimiz sizlarga manzur bo'layotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Ustod Tolibjon, hozir pardoz berish jarayoni. Qiy bo'ldi zinamizami? Ha? Ha, xo'sh. Zinamiz yana 1 metr bo'lgan, balandligi 16 bo'lgan, 16.3. Stenkasi 28 bo'lgan, oyoq qo'yadigan razmeri. Bemalol qanaqa savollaringiz bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin. Telefon nomerimizni yozib qoldiramiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.